mashhur sozgar usta Usmon Zufarovning ta'birlari bilan aytadigan bo'lsak, musiqa bir daraxt. Uning ildizlari esa sozgar ustalar, tanasi sozandalar. Uning mevalari esa yangrayotgan kuylar, shoxlari musiqadagi turli yo'nalishlar deb tasavvur qilinadi. Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabin do'stlar, dasturimizning aziz va muhtaram muxlislari, hurmatli shinavandalari. Oxirabo ijodiy guruhi bugun ham yana sizning xizmatingizda. Bugungi ko'rsatuv ishtirokchilari: sozgar usta, filologiya fanlari nomzodi To'xtamurod aka Zufarov, musiqashunos olim, san'atshunoslik fanlari doktori professor Oqilxon Ibrohimov, taniqli sozanda va xonanda Abror Zufarov hamda yosh xushovoz xonanda qizlar Ruxshona G'iyosova, Nargiza Bekboyeva, Gulruh Saidova. Xush kelibsizlar. Sizlarni ko'rganimizdan judayam xursandmiz. Endi mana bugungi ko'rsatuvimiz avvalgi dasturlarimiz kabi yana qandaydir ko'pchiligimizga juda ko'p foydali ma'lumotlar beradigan, judayam ko'nglimizni o'sha xushnud qiladigan ma'lumotlar beradigan, o'sha milliy asarlarni, kuylar bo'lsin, ashula, qo'shiqlar bo'lsin, yana ham bir boshqacha bir zavq-shavq bilan tinglaydigan va o'sha ruhiyatimizga singdira oladigan va bu bilan o'sha ma'naviy ozuqa oladigan bir suhbatlarimiz bo'lishi kutilyapti. Sozgar usta Usmon Zufarov farzandlarisiz. Ularni otangizni ta'birlariga ko'ra musiqa bu bir daraxt. Buni dasturimiz avvalda aytdik. Lekin sizni Oqil aka fikringizga ko'ra musiqa bu falsafa. Tushuntirib berasizmi sababini? Musiqa tili universal, hammaga tushunarli. Ma'lum darajada shunaqa, lekin hammamiz eshitamiz-ku, lekin musiqani o'zini nihoyatda bir alohida bo'lgan murakkab deymiz, xususiy tili bor. Buni donishmandlar hol tili ham deyishadi. Mana shu tilni lisoniy tillarni endi yillar davomida tez o'rganib olsa bo'ladi. Musiqa tilini o'rganib olish hammaga ham nasib qilavermaydi, afsuski. Agarda hammamiz shuni tilini tushunganimizda, musiqa tili uzatayotgan va bizga badiiy jihatdan ma'naviy zavq bag'ishlash bilan birga uzatayotgan axborotni ham tushungan bo'lardik. Masalan, ulug' bobolarimizdan Bobo Rahim Mashrab dargohi azaldan xabar berguvchi tambur dedilar. Demak, bular olayotgan xabarni hammamiz ham tushunayotganimiz yo'q. Demak, tamburning nolasi bizga yoqadi deymiz, qalbimizni eritadi, ezgulik uyg'otadi deymiz. Nima sababdanligini uni zamirida botiniy mavjud bo'lgan ma'no mazmunlarini tushuna olmay qolamiz ba'zida. Chunki musiqa ruh ozig'i. Agar tafakkurimiz bilan hammasini tushunib olib, tahlil qilganimizda uni xabarini hammamiz ham tushungan bo'lardik. Shu alohida murakkab tilligi bor. Garchi musiqa bilan ko'pchilik shug'ullansa ham, shu jumladan musiqashunos olimlar ham shug'ullansa ham, lekin uni tilini egallash hammaga ham nasib bo'lmaydi. Buni ham ochiq aytishimiz kerak. Shuning uchun musiqa hamma insonlarga kerak. Tug'ilganidan bolaga ruhiy ozuqa bo'lib xizmat qilishni boshlaydi to umrining oxirigacha. Ruhimiz qabul qilaveradi uni, lekin aqlan anglab olish, uni zamiridagi teran ma'nolarni, shu jumladan asl ma'nolari albatta yerda falsafona desak bo'ladi. Shu jumladan men maqomlarni nimaga biz darrov tushunmaymiz deb talabalar bergan savolga, chunki bu maqomlar unaqa ko'p ovozli musiqa emas-ku, monodik, ya'ni oddiy qilib aytganda bir ovozli tizimdagi musiqa-ku deb aytishadi. Ha, to'g'ri, monodik tizimda, lekin uni mazmun ma'nosida mujassam bo'lgan chuqur falsafa
uni ham alohida til bilan bayon qilinganligi shu natijasida maqomlarni bir eshitishda ham darrov tushunib ketavermaymiz. Bu nihoyatda murakkab g'oyalarni o'zida mujassam etgan parda tizimlar, usullar, ichki tuzilish qonuniyatlari bilan zohirlanadi. Asli ma'nosi nihoyatda chuqur. Hazrati Navoiyni g'azallarini bir o'qishda darrov tushunmasdan tashqi ma'nosidan asta-sekin ichkariga kirib boramiz. Zero Hazrati Navoiyni nazmlari, g'azal asarlari falsafa, lekin nazm uslubida ifoda qilingan falsafa bo'lsa, bizning maqomlarimiz musiqa tili bilan ifodalangan falsafa. Mana murakkabligi ham shu yerda. Va mukammalligi ham. Albatta mukammalligi. Ustozlarimizning san'ati bilan mukammal bo'lgan albatta bu san'at. Rahmat. Mana siz so'z boshingizda aytib o'tdingiz. Bugungi dasturimizni mavzusi mana shu mavzuda bo'ladi demoqchi edim. Siz tambur deyishingiz bilan aytishimga hozir yana bir bor tomoshabinlarimiz bugungi suhbat mavzumizni bilganlari yaxshi, chunki yana ham diqqat bilan quloq tutadilar deb o'ylayman suhbatimizga. Bugungi dasturimiz milliy sozlarimiz, ya'ni shu tambur, sato, doira, dutor bo'lsa va asosan sozgar ustalar haqida bugun suhbatlashsak. Sozgar ustalarimizdan eng mashhuri bizni O'zbekistonimizda va umuman nazarimda butun Sharq mamlakatlariga ham mashhur bo'lgan ustalarimizdan sozgar ustamiz usta Usmon Zufarov. Siz u kishini farzandlarisiz, ne baxtki siz Abrorjon nabiralarisiz. Sizlar juda ham mana hozir aytib o'tdilar falsafa deb, sizlarda shu ustazodalik hali tug'ma bir musiqani ilg'ash, anglash kabi shu bir xususiyatlar bor, qobiliyatlar bor va bu bilan sizlar boshqalardan menimcha farq qilasizlar deb o'ylayman. To'g'rimi? Otamiz sozgar usta Usmon Zufarov bilan ko'pincha o'zaro suhbatda bo'lardik. U kishi bir kuni shu ustaxonalarda ishlab o'tirgan vaqtlarda mendan so'radilarki, To'xtamurod, sen musiqani nima tushunasan? Aytdim, musiqa bu ohang, kuy, bu shunaqa narsa. Ya dedilar, musiqa bu daraxt bu. Qanaqa daraxt bu? Desam, u kishi aytdilarki, daraxtning ildizi biz sozgarlar, biz. Sozgar ustalar. Tanasi sozandalar. Uni mevasi o'sha musiqiy kuylar bo'ladi. Shu agar shu daraxtga o'sha narsalar bo'lmasa, musiqa bo'lmaydi degan gap aytdilar. Endi men ancha vaqt o'tgandan keyin bundan o'ylab qarasam, bizani ilmimizda o'sha sozandalar haqida ilmli ishlar qilingan. Kuylar haqida ham biz bilamiz ko'p narsalar. Lekin o'sha ildiz haqida, ya'ni o'sha sozgarlik haqida biz uncha ma'lumotimiz bor ekan. Endi shu bularning hammasini tarixi bor, sozandalikni, kuylarni, lekin sozgarlikning tarixi qanaqa ekan degan bir savol bilan shu narsaga bir qiziqib qarab, men endi o'zimni e'tiborimni o'sha arxeologlarimiz Surxondaryodan topishgan o'sha ayrtom topilmasiga qaratib, o'sha yerda mana shu narsaga e'tibor qaratdim, sozgarlik nuqtai nazaridan. Mana shu ayrtom topilmasidagi sozandalarni qo'lidagi sozlar qanaqa qilib yasalgan, qanaqa bu, nimadan degan savol bilan qaraganimda men juda ko'p narsalarga javob topdim. Chunki mana shu sozandalarni qo'lidagi sozlarni yasalish usullaridagi ayrim jarayonlar bizning hozirgi sozgarligimizda ham mavjud ekan. Masalan, jumladan mana bu yerda bir ayol bir cholg'uni ushlab turibdi. Torga o'xshab ketadi. 4 ta tori bor. Bu yoqda dastasi sinib ketgan, lekin dastasi bor bo'lgan buni endi. Lekin buni hali anaqa bilan chalyapti. Bu 4 ta tordan iborat. Endi sozgarlik nuqtai nazaridan qaraganimizda mana bu yerda 4 ta teshigi bor. 4 ta teshik bu yo'g'on narsalar ustiga ochilmaydi. Bu yupqa bo'lgani uchun ustiga qopqog'i shuning uchun teshilgan. Keyin men buni shaklini ko'rib, hayron bo'lib o'ylab o'tirdim, shakli nega bunaqa ekan deganda, bu Oqilxon domla nashr qilgan Soxon akamning Maqomlar degan asarlari bor. Ana o'shani so'z boshida o'sha yerda
Fisog'urs degan bir faylasuf bir dalaga chiqib aylanib yurgan vaqtda bir qandaydir hushtakka o'xshagan bir ovoz eshitibdi-da, keyin yaqinlashib borib qarasa, bir tashvaqani chanog'i o'sha yerda yotgan ekan. O'shani orasidan o'tib o'tgan shamol shu musiqa ovoz berayotgan ekan. Kerak bo'lib qolar deb o'yga olib kelib qo'yib, ma'lum muddat o'tgandan keyin o'sha tashvaqani boshi turgan joyga bitta dasta o'rnatibdi-da, bu yog'iga sim tortib chalsa, soz paydo bo'lgan ekan. Soz tarix demak shundan boshlangan. O'shandan boshlangan ekan. Endi men bunga bunday qarasam, haqiqatan mana buni shakli o'sha tashvaqani kosasini shakliga o'xshaydi-da. Demak, o'sha qanaqadir o'sha rivoyat bilan qanaqadir bir bog'liq joy bo'lsa kerak deb o'yladim. Rivoyatdan bejiz kelmaydi. Bejiz kelmagan bo'lsa kerak deb o'yladim. Endi yana sozgarlik nuqtangizdan yana bir muhim joy shuki, mana bu yerdagi sozni haragi qopqoni ustiga o'rnatilgan, yopishtirilgan. Bu bizning hozir ud Yevropadagi gitarada xuddi shu sozgarlik usul qo'llanadi. Endi bu muhimi shu yerdaki, ayni paytda bu haligi yopishtirilgan sim tutqichimiz ayni paytda ham harag vazifasini o'taydi, ham tortitqich vazifasini o'tayapti. Keyin men o'ylab hayron qoldimki, demakki o'sha davrda bu erani boshida 1-asrda deb olishadi. Birinchi asr deb olishadi. Demak, 1-asrdagi shunaqa sozlar yasalgan bo'lsa, bu sozgarlikni tarixi miloddan oldingi nariyoqqa o'tib ketar ekanda. Juda ham qadim-qadimlarga borib tarixi ko'z ilg'amas ufqlarga o'tib ketib qolar ekan.
bugungi dasturimizga mana shogirdlardan birini olib kelganlar, taklif etganlar Abrorjon. İlk bora bizni dasturimizda bugun ilk bora bo'lsa kerak. Tamburda bir qiz ijro etib ham o'zi qo'shiq aytadi. Lekin nimagadir tamburda shuni qanaqa men sizlarga olim sifatida ham sizga sozgar usta sifatida so'ramoqchimanki, ham sizga ham siz ustozoda sozandasiz. Nimagadir shu dutor ayolga mos deyiladi, tambur faqat erkaklar chalinadigan bir soz deyishadi. Buni bir izohlab bera olasizmi? Yoki siz Abrorjon? Endi risolalarda menga ma'lum bo'lgan deylik, risolalarda bu savolga aniq javob topish qiyin ochig'ini aytganda, lekin mantiqiy mulohazalar bor. Shu jumladan men o'zim kuzatuvim aytishim mumkin. Tamburni o'tmishda setor, chortor, panchtor, shashtor, ya'ni 3 simli, 4 simli, 5, 6 simli. Hozir 3 ta 4 ta simli asosan ishlatiladi. Saroyda ko'proq ishlatilgan cholg'u, shuning uchun o'zini maxsus shunaqa nomlari bilan atalib. Endi nazarimda saroyda o'sha faoliyat ko'rsatgan san'atkorlar, mana masalan Buxoroda buxorcha degan turkum shakllangan, u saroydan shakllangan. Uni sozandada o'sha kasbiy ayol musiqachilar tushunadi, professional nimalar. O'shalarni ijodidan mustahkam o'rin olgan. Ular saroydan keyin aytaylik xalq orasiga chiqqan. Mana shu saroyda ular ham o'zlariga yarasha suhbatlar, majlislar, o'ziga xos bazmlar o'tkazishgan paytda albatta sozga, cholg'uga ehtiyoj seziladi. Shunda nazarimda xotin-qizlarni ijrochilik imkoniyatlari hisobga olinib, endi tambur o'ziga yarasha erkak odamdan ham chap qo'l harakatida, u pardalari baland, buni ham madandan yasalgan torlari, uning uchun albatta ma'lum kuch ham kerak. Va o'ng qo'lda ko'rsatki barmoqqa taqiladigan noxin, uni qizlarimizni nozik barmoqlari qiynasa kerak. Shuning uchun ularga shu tamburni dutor bir shakli ishlab chiqilgan. Dutor ham mana setor, chortor deymiz. Dutor endi 2 simli. Lekin uni torlari ipakdan eshilib, mayina, uni ham qo'lda chertsa bo'ladigan. Va yana bitta narsaga men e'tibor berganman, dutorlarni kosaxonasida qovurg'ali bo'lib yelinadi. Ya'ni qovurg'a bilasiz, endi u dastlabki nimalarga odam atoni nimalariga borib ishora ham bo'lsa kerak, bu bejiz bo'lmasa kerak. Keyin ko'p bezaklar ham beriladi-da, shu ayollarimiz zeb ziynatlarni yaxshi ko'rishib, an'anaviy dutorlarda nihoyatda zeb ziynatlar ko'p bo'lgan va usta Usmon Zufarov yasagan dutorlar ham aynan bunga yaqqol misol bo'lishi mumkin. Meni fikrimcha shu. Bu albatta bir ilmiy taxmin desak bo'ladi. Lekin aniq bir dalilli narsa ko'rganim yo'q shu paytgacha. Lekin dutorni bu mavqeini kamsitmaydi. Dutor ham tamburga qo'shilib juda yaxshi jo'rnavozlik qiladigan cholg'u va dutorda ham xalq kuylari bilan birga maqomlar ham bekomma-ko'st ijro etiladi. Hozir Farg'ona Toshkentdagi dutor tambur ansambl an'anaviy bo'lib qolgan. Dutorda ham bemalol o'sha Farg'ona Toshkent maqom yo'llari, mana hozir Shash maqomini ham chalashyapti. Usta Hoji Abdulaziz Rasulov Shash maqomini ham birinchilardan bo'lib dutorda ijro an'anasini yo'lga qo'yib berdilar. Xorazmda mana hozir mutaxassislar kelib ko'proq torda yangi manbalarni topib olib kelishyapti. Bizda alohida dutor maqomlari ham bor. Mana xullas dutorni hech bu mavqeini kamsitmaydi, balki u ham o'ziga yarasha keng imkoniyatlarga ega va tamburni bir xalqchil ko'rinishi deymizmi, bir ma'lum ma'noda albatta. Shunaqa unchalik murakkab bo'lmagan bir turi desak. Endi tamburni o'rganish murakkab juda ham deyshadi, to'g'rimi? Endi hozir qani qizimiz qanaqa qilib o'rgandilar, endi buni keyin aytib berasiz ijrolardan keyin. Ko'nglim oliy qiynamasangchi
aqlimni olib ham yo'qolib qiynamasangchi qalbni jolib qiynamasangchi o'ynashma yurak dardi bilan dardman ersang ketmasmi oxir o't olib qiynamasangchi parda ko'ngil sovti bilan aqlim olibsan aqlimni olib ham yo'qolib qiynamasangchi sohibdil ko'nglim olib qiynamasangchi hali Oqil akamlar gapirib o'tganlaridek bizani umuman sozlarimizda, cholg'ularimizda naqadar mukammal darajada bo'lgani tarixda va shu kungacha yana mukammallashib yetib kelganligini men o'zimcha bir sozanda sifatida kuzatishlarimdan birini gapirib bermoqchiman-da. Marhamat. Shu mana shu hozirgi kunda musiqani o'ziga xos musiqaga bog'liq bo'lgan ko'p sohalar bor. Bulardan bittasi akustika sohasi desak bo'ladi. Musiqada misol uchun mana pardalarimiz misol uchun bitta cholg'uni oladigan bo'lsak, uni simi, uni chertib, bu yoqda mana shu o'ng qo'limizda zarba berib, chap qo'limizda ohang chiqarsak, bundan tashqari yana bu yerda bu cholg'u sozini o'zini o'sha akustika sadolanish, ya'ni sadolanishi va uni o'sha tovush, ohang berish xususiyati haqida ham alohida bir soha bor. Bu butun dunyoda rivojlangan. Hozirgi kunda mana kompyuterlar chiqqan, mikrofonlar chiqqan, har xil o'sha tovushni to'lqinlashtiradigan ohanglar, echo deydi, reverb deydi, har xil o'zini anaqalar nomlari bor-ku. To'g'ri, to'g'ri. Shu narsalar hozir juda rivojlanib ketgan. Bu siz menimcha musiqani o'zini hozir tasavvur qilib bo'lmaydi. Har bir ashula bo'ladimi, kuy bo'ladimi, unga shu jilvalantiradigan ohang tebratadigan shu
qilib beriladi. kuyga shu jilo beradigan. Jilo beradigan, bu sadolantiriladigan. Bu endi shu murakkablashtirish, mukammallashtirish musiqani. E'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bizni tambur sozimizda ayniqsa bu aynan shu akustikaga, sadolanishga juda ham chuqur e'tibor berilgan o'sha davri o'zida. Hali bu sohalar menimcha shu paytda o'rganilmaganmi? Aytmoqchi bo'lganim, mana shu kosasini ishlanishi, qopqog'ini ishlanishi va buni simi, keyin mana pardalarini ichidan boylanganligi shu aynan akustika deyotgan sohamizga xizmat qiladi. Ya'ni agar mana shu ichidan boylanmasa yoki bir qattiqroq materialdan boylansa, bu hozir Sun'iy bir maton. sun'iydanmi yoki shuni qattiqligi, yumshoqligi boshqacha bo'lsa, boshqacha sado beradi. O'sha kerakli sadoni bermaydi. Bu sal shu sadoni o'ziga yarasha bo'g'adi. Juda ham sadolanib ketib qolsa, birdanigaligi quloqqa qattiq ta'sir qiladi. Noxush bir noxush bo'ladi. tovush chiqadi. Jarangi kuchlilanib ketadi. Endi bo'g'ilib qolsa ham o'sha kerakli sadoni bermaydi. O'shani o'rta eng kerakli tovushini chiqarib berishga mana shu ichi bog'langanligi juda ham katta ish bu. Juda ham katta e'tibor. Demak, o'sha paytdagi o'sha ustozlarni, sozgar ustalarni bo'lsin, sozandalar yoki xonandalar bo'lsin, eshitish qobiliyatlari juda ham yaxshi darajada bo'lgan ekan. O'z-o'zidan kuchli bo'lgan shu qo'yi ichigidan quritib qilinadi bu narsa o'rab. Bu bekorga o'z-o'zidan shu material topilmaganidan qilinmagan bu narsa. Bu ataylab qilingan narsa. Bu birinchisi. Maxsus qilingan. Ikkinchisi bu kosasiga e'tibor bersangiz, kosasiga, mana kosaxonasiga mana shu aynan bizada shu akustika sohasini o'rganilganligi, ma'lum darajaga yetganligini ko'rsa bo'ladi. Shu madrasalarimizda, masjidlarni ilgari shu qurilgan-ku, gumbaz qilib. Gumbaz qurilganda o'sha yerda shu akustika sohasiga e'tibor berilgan. Ichiga kirib, misol uchun shundoq gapirsangiz, ovoz hamma tomondan qaytib keladi. Hamma tomondan kelib, keyin to'lqinlanadi. Unaqangi hozirgi akustika zamonaviy apparatlarda ham hali o'ylab topilmagan. Shu hozir gapirib o'tganlarimni ozgina amaliy ko'rinishda. Mana shu sadolanishi shu tamburdagi shu sadolanish boshqa sozlarda kamroq. Lekin bu sadolanish hozir mikrofonlarda ham bunaqa darajaga yetib bo'lmaydi. Shu sadolanishni qilish juda qiyin. Ekran qarshisida o'tirib, sizni ko'rib tanishmoqchi bo'lgan mashhur usta Usmon Zufarovni farzandlariga men ham shogird tushaman deydiganlar bo'lsa, murojaat qilsalar bo'ladimi? Bo'ladi. Juda ham yaxshi. Rahmat. Kelganinglar uchun katta rahmat.